Yoshlar kelajagi bilan bog'liq har qanday vazifa birlamchi ahamiyatga ega. Har holda joriy 2021-yilimizning yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilinishi zamirida ham kelajagimiz egalari bo'lgan yoshlarga, vorislarga alohida e'tiborning yana bir ifodasini ko'rishimiz mumkin. Ularning maqsadi, rejalariga munosib sharoit yaratish, kasbga yo'naltirish, bandligini ta'minlash, g'oyalarini rag'batlantirish borasida qator tashabbuslar ilgari surilyapti. Bizning navbatdagi lavhamizda poytaxtimizning Saroy tumanida yoshlar uchun yaratilayotgan sharoitlar haqida hikoya qilinadi. Insonning har tomonlama yetuk bilimli bo'lib voyaga yetishda maktabgacha ta'limning alohida o'rni bor. Bugungi kunda bog'cha yoshidagi bolalarni maktabgacha ta'lim tashkilotlariga to'la qamrab olish, shu bilan birga ular orasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etish, dunyoqarashini kengaytirish eng aktual masalalardan biridir. Yakkasaroy tumanidagi 6-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham 5 muhim tashabbus bo'yicha turli xil mashg'ulot soatlari yo'lga qo'yilgan. 2019-yilda Obod mahalla dasturi doirasida mukammal ta'mirlangan bog'chada barcha qulayliklar, bolajonlar uchun zamonaviy sharoitlar muhayyo etilgan. Kelajak maktab ostonasidan boshlanadi g'oyasi asosida bugun maktablardagi o'quv jarayonlariga qo'shimcha mashg'ulotlar kiritildi. 5 muhim tashabbusning ijrosini maktablarda ham kuzatishimiz mumkin. Tumanning 144-chi umumta'lim maktabida mazkur tashabbus o'quvchilarning kasbga, hunarga bo'lgan qiziqishini yanada oshishiga xizmat qilmoqda. Kompyuter savodxonligi, rassomchilik, tasviriy san'at, sport to'garaklari, raqs mashg'ulotlari o'quvchi yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishiga, yangi iste'dodlarning kashf etilishiga poydevor bo'lishi shubhasiz. Tikuvchilik va pazandachilik to'garaklari esa qizlarning katta hayotga tayyorlanishida muhim ahamiyat kasb etadi. Hunar egallash uchun maktabda barcha sharoitlar hozirlangan. Shu bilan birga yoshlarning sektor rahbariga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishlari uchun maktablarda hokimga murojaat qutisi joriy etildi. Bundan ko'zlangan maqsad tumandagi barcha yoshlarning murojaatini tez va keng qamrovda o'rganib chiqish. Muammolarni o'rganish borasida mahallalar kesimida olib borilayotgan ishlar qatorida mutasaddilarning yoshlar bilan uchrashuvlari ham tashkil etilmoqda. Sektor rahbari va yoshlarning navbatdagi uchrashuvi tumanning Qushbegi mahalla fuqarolar yig'inida bo'lib o'tdi. Tuman hokimi 30 yoshgacha bo'lgan yosh avlod vakillari bilan ochiq samimiy suhbat o'tkazgan holda ularning muammo va takliflarini birma-bir ko'rib chiqdi. Yoshlarimizni o'zini xohish istagi nimada? O'zi nima ish qilmoqchi? Kelajakda o'zini qaysi sohada o'zini ko'ryapti? Tadbirkorlikmi yoki boshqa ishlash istagida bo'lganlarni ularni ishga joylashtirish 1+1 dasturi bo'yicha yoki g'ilim olaman desa o'zini mana bandlikka ko'maklash bizani Yakkasaroy tumani bilan birgalikda hozir va tadbirkorlar palatasi bilan birgalikda shuni ish olib boryapmizki ularni o'quv kurslariga ham yo'naltirish masalasi bo'yicha. Uchrashuvlarimizning asosiy maqsadi targ'ibot. Bor imkoniyatlarni ularga ko'rsatib, ularga tushuntirib, ularni qanaqa qiziqishi bo'lsa, ular bilan har bittasi bilan manzilli suhbat olib borib, ularni kelajakda o'zini jamiyatda o'rnini topishga biz ko'maklashishimiz kerak. Bu bizani vazifamiz va burchimiz deb bilaman. Suhbat yakunlangach 2020-yilning iyun oyida o'z faoliyatini boshlagan yoshlar mehnat guzariga yo'l oldik. Farruh Xolmetov va Bunyod Eshonqulovlar xorijda o'rgangan bilimlarini, egallagan tajribalarini o'z vatanida amalga oshirishni maqsad qilishgan edi. Yoshlarga berilayotgan imkoniyatlardan foydalangan holda yoshlar kelajagimiz dasturi doirasida imtiyozli ravishda ularga yer ajratilgach 4 qavatdan iborat mehnat guzarini tashkil etishdi. Zamonaviy sartaroshxona, ayollar go'zallik saloni, IT markaz hamda turli yo'nalishdagi to'garaklarning bari bir binoda jam bo'lgan. Farzandi bilan tashrif buyurgan mijozlar uchun alohida bolalar xonasi ham tashkil etilgan. Zarina Jabborova ham ishbilarmon yoshlardan biri. U xorij tajribasini o'zimizda rivojlantirishni maqsad qilgan. Shu bilan birga kasbga qiziquvchi yoshlarni bepul o'qitmoqda. Yoshlar mehnat guzarida imtiyozli ravishda joy berildi. 20-tacha ishchi o'rni bo'ldi va undan tashqari maktabi bitiradigan yoshligi, kollejda o'qiyotgan yoshligi master-klass darslari berildi. 8-ta master-klassni bitirib o'quvchilar chiqdi. 2-ta shu yosh qizimiz o'zimizda salonda ham qoldilar. Hozircha ish malakasini oshirish uchun bir maqsad aynan yoshlarni band qilish, yoshlar bir hunarga o'rganish uchun salonimiz nomidan beriladigan sertifikatlar bo'ladi. U sertifikat bilan boshqa salonlarga borib, malakasini oshirishi ham mumkin bo'ladi. IT sohasida o'qish istagini bildirgan maktab bitiruvchisi Sohib Baxtiyorov esa o'quv markazi bilan yaqindan tanishdi. Markaz rahbari bu yerdagi o'quv jarayonlari, ish tartiblari haqida batafsil ma'lumot berdi. Har bir soha qunt bilan o'rganishni, sabr bilan mehnat qilishni talab etadi. Bugun unga imkoniyat berildi. Undan foydalanish uchun qo'shimcha yordam berilishi ta'kidlandi. Eng asosiysi, inson sevgan ishi bilan shug'ullanish kerak. Shundagina rivojlanish bo'ladi. O'zlari olib keldilar bu yoqqa, ko'rsatdilar, mana bunaqa joylar bor, o'rgan deb. Bu yoqqa keldim, qiziqishim ham kuchayib ketdi bu yoqqa kelgandan keyin. Suhbat o'tkazamiz, o'zing ukalaring bilan, akalaring bilan ishlaysan, tajriba almashasan deyishdim. Shu yerda o'rganib,
yaxshi mutaxassis bo'lishga harakat qilaman. Ertangi kunimizning qanday bo'lishi bugun amalga oshirgan ishlarimizga bevosita bog'liq. Imkoniyatlardan o'z vaqtida foydalanish, tashabbuskor yoshlarni qo'llab-quvvatlash esa o'z samarasini beradi.